Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli obunachilar. Ko'rib turganingizdek, bu joyimizda nav va tarnov turbalarini xizmatlarini amalga oshirganmiz. Bu yog'i qish, kuz faslida yog'ingarchilik, qor mavsumi yaqinlashyapti. Shu sababli kimda-kim shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizlarga murojaat qiling. Bizning xizmatlarimiz Navoiy viloyati bo'yicha xizmat ko'rsatamiz. Tunikalarimiz turli xil ranglarda mavjud. Kimga qanaqa rangi kerak bo'ladigan bo'lsa, barcha ranglardan qilib tayyorlab beramiz. Xo'p, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videomizga like bosib, xizmatlarimizni qo'llab-quvvatlashingizga umid etamiz. Xo'p, siz bilan yana keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.